Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga rediskaning bir nechta foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Xalq tabobatida, agar sizni radikulit bezovta qilsa, bir bog' rediskani qirg'ichdan o'tkazib, ikki qavat dokaga o'rang, so'ng og'riq berayotgan sohaga kompress qiling. Bosh og'rig'idan bezor bo'lsangiz, uni ham rediska yordamida davolash mumkin. Buning uchun 2-3 ta rediska sharbatini peshona, chakka va ko'z atrofiga surtib chiqasiz. Qabziyat bilan muammo bo'lganida har kuni yarim kosa rediska, qatiq, shivit, kashnich aralashmasini iste'mol qiling. Muolajaning asosiy sharti aralashmaga tuz qo'shmaslik kerak. Rediskadan kosmetologiyada ham foydalanish mumkin. 2-3 ta rediska sharbatini istalgan o'simlik yog'i bilan aralashtirib, 1 choy qoshiq kartoshka kraxmalini qo'shing. Hosil bo'lgan aralashmani yuzga surtib 15 daqiqa qoldiring. Rediskali niqob yuz terisini oziqlantiradi. Organizmga foydasi: surunkali charchoq, immunitet sustlashishi hamda kamqonlikka qarshi kurashda rediska ajoyib ko'makchidir. Kunora 2-tadan rediska yeyishga odatlansangiz, 2 yanog'ingizga qizillik yugurib, gemoglobin miqdori ortadi. Kechki ovqatda yog'li, qattiq qovurilgan taomlarni rediska qo'shilgan salat bilan birga iste'mol qilish hazm faoliyatini yaxshilaydi. Rediska me'da kasalliklari bilan og'riganlar uchun ham foydalidir. Tarkibidagi kletchatka oshqozon suyuqligi ishlab chiqarishini rag'batlantiradi. A vitaminoz yuzaga kelmasligi uchun ko'klamchog'i rediskani kanda qilmaslik kerak. Bir kunda atigi bir marta rediska qo'shilgan salat yoki yegulik yesangiz, askorbin kislotasining bir kunlik miqdoriga ega bo'lasiz. Kam kaloriya mahsulot ekanligi sabab parhezdagi xonimlar uchun asqotadi. Qandli diabet bilan og'rigan bemorlar rediskani ko'proq tanovul qilishlari lozim. Bu polis ekini tarkibidagi moddalar qonda qand miqdorini me'yorlashtiradi. Eng foydasi rediskadagi fitotsidlar bo'lib, organizmni chiniqtirish bilan ajralib turadi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Xayron o'z kanali faqat siz uchun.